Assalomu alaykum. E'tiboringiz markazida hududimizda yuz bergan voqea-hodisalar tafsiloti bilan TTV yangiliklar axborot dasturi. Studiyada Munira Qurolbayeva. Bugun dasturimizda O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi senatori To'rtko'l tumaniga tashrif buyurdi. Biz zo'ravonlikka qarshimiz mavzusida seminar tashkil etildi. Sog'lom hayot sari 5000 qadam shiori ostida yurish marafoni o'tkazildi. To'rtko'l tumanida 5 nafar profilaktika inspektorlari tantanali ravishda tajriba sifatida body kameralar bilan ta'minlandilar. Navoiy viloyati Qiziltepa tumanida amalga oshirilayotgan ishlar. O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi senatori To'rtko'l tumaniga tashrifi davomida tumanda amalga oshirilayotgan ishlar bilan tanishdi. Tumandagi To'rtko'l kunjuti mas'uliyati cheklangan jamiyatiga tashrif buyurgan senator jamiyatning ishlab chiqarish quvvati, eksport qilinayotgan mahsulotlar, shuningdek ish o'rinlari va ishchilarga yaratilgan sharoitlar bilan tanishdi. Korxonadagi ishchilarning ish sharoitlari, eksport uchun qayta tayyorlanayotgan kunjutning ishlab chiqarish jarayoni va ushbu faoliyat turini rivojlantirish borasidagi loyihalar bilan tanishdi. Shuningdek, ushbu jamiyatga tegishli issiqxonada ham bo'ldi. Gidroponika usulida faoliyat yuritayotgan ushbu issiqxonada bugungi kunda ovul fuqarolari uchun yaratilgan ish o'rinlari sharoitlarni ko'zdan kechirdi. Hozirgi kunda bu yerda 30 nafar ishchilar ishlayotgan bo'lib, mavsum davomida ishchilar soni yana oshdi. Bugungi kunda korxona tomonidan ishlab chiqarilgan mahsulotlar Rossiya, Iroq, Eron davlatlariga eksport qilinmoqda. Shundan so'ng vakillar To'rtko'l shisha idishlari mas'uliyati cheklangan jamiyatida bo'ldilar. To'rtko'l shisha idishlari mas'uliyati cheklangan jamiyatida tashkil qilingan samarali ishlar hamda yangi ish o'rinlari ochilishiga sabab bo'ladigan yangi loyihalar haqida suhbatlashildi. To'rtko'l shisha idishlari korxonasi 2019-yil 2-choragida ishga chiqqan bo'lib, hozirgi kunda 200 ga yaqin ishchi xodimlar 3 smenada ish tashkil qilingan. 2020-yil davomida hozirgi kunga qadar 420 ming dollarlik mahsulotlar eksport qilingan bo'lib, eksport qilingan davlatlar ichida Rossiya Federatsiyasi, Turkmaniston, Qirg'iziston va Gruziyaga eksport qilingan. Kelajakda 2021-yilda qo'shimcha ravishda flot oyna ishlab chiqarish qurilishi rejalashtirilgan bo'lib, ushbu flot oyna ishlab chiqarish quvvatlari ishga chiqqandan keyin yana 100 ta yoshlar ish bilan ta'minlanishi rejalashtirilgan. To'rtko'l tumani madaniyat saroyi foyesida Ichki ishlar vazirligi, tuman hokimligi, tegishli tashkilotlar vakillari, mahalla raislari va profilaktika inspektorlari hamda ommaviy axborot vositalari ishtirokida tadbir o'tkazildi. Tadbir bugungi islohotlarning hayotimizga tobora kirib borayotgan imkoniyatlarga bag'ishlandi. Ushbu tadbirni tuman hokimi kirish so'zi bilan ochib berdi va so'z navbatini tuman ichki ishlar bo'limi boshlig'iga berdi. Ichki ishlar bo'limi boshlig'i o'z so'zida tajriba sifatida topshirilayotgan qurilma, body kamera to'g'risida qurilmaning imkoniyatlari, ish unumdorligi, kun davomida barcha ma'lumotlarning foto va video yozib olish imkoniyatlari to'g'risida aytib, bu profilaktika inspektorlari faoliyatida katta yengilliklar berishi to'g'risida ham ta'kidlab o'tdi. Respublika miqyosida ilk bora tumanda tajriba sifatida qo'llanilayotgan ushbu kameralar Ichki ishlar vazirligi bilan kelishilgan holda amalga oshirilayotganligini bildirdi. Bugungi kunda islohotlar natijasida barcha profilaktika inspektorlari o'z xizmat hududida uy-joylar bilan, imtiyozli kredit asosida avtomashinalar bilan ta'minlanadi. 5 nafar profilaktika inspektorlari tantanali ravishda tajriba sifatida body kameralar bilan ta'minlandilar. Bu kameralar inspektorlarning ish faoliyatiga katta ijobiy o'zgarishlar kiritishi shubhasiz. Tadbir yakunida mahalla fuqarolar yig'inlari raislariga qimmatbaho sovg'alar taqdim etildi. Xorazm viloyati Ichki ishlar boshqarmasi kadrlar boshqarmasi tomonidan Ichki ishlar vazirligi Xorazm akademik litseyida biz zo'ravonlikka qarshimiz mavzusida seminar tashkil etildi. Birlashgan Millatlar Tashkiloti Bosh Assambleyasining 1999-yil 17-dekabrdagi rezolyutsiyasiga ko'ra 25-noyabr xalqaro ayollarga nisbatan zo'ravonlikka qarshi kurashish kuni deb e'lon qilingan. Mamlakatimizda ham so'nggi yillarda ayollar huquqlarini himoya qilish, gender tenglikni ta'minlash borasida bir qator normativ huquqiy hujjatlar qabul qilindi. Xorazm viloyati Ichki ishlar boshqarmasi kadrlar boshqarmasi tomonidan sana munosabati bilan Ichki ishlar vazirligi Xorazm akademik litseyida biz zo'ravonlikka qarshimiz mavzusida seminar tashkil etildi. Viloyat ichki ishlar organlarida xizmat qiluvchi xotin-qizlar hamda jamiyatda xotin-qizlarning huquqlarini himoya qilishda faol ishtirok etib kelayotgan jamoatchilik vakillari qatnashgan ushbu seminarda ham aynan ayollarga nisbatan zo'ravonlikka butunlay chek qo'yish bo'yicha xalqaro va mamlakatimiz miqyosida olib borilayotgan chora-tadbirlar muhokama qilindi. Xususan, jamiyatimizda gender tenglikni ta'minlash borasida so'nggi yillarda qabul qilingan normativ
huquqiy hujjatlarni kundalik hayotimizga to'liq va to'g'ri tatbiq etish borasida ichki ishlar organlari tomonidan amalga oshirilayotgan ishlar tahlil etildi. Seminar yakunida jamiyatimizda ayollarga nisbatan zo'ravonlikka qarshi faol kurashib kelayotgan ichki ishlar organlari va jamoatchilik vakillari bo'lgan bir guruh xotin-qizlarga tashakkurnoma va esdalik sovg'alari topshirildi. Navoiy viloyatining Qiziltepa tumanida bugungi kunda amalga oshirilayotgan ishlar haqida hozirgi lavhamizda. Qiziltepa tumani nafaqat Navoiy viloyatida balki respublikada yetakchi o'rinlarda turadi. Qiziltepa tumani mehnatkashlari mehnatsevarligi bilan birgalikda ildamlab borayotgan taraqqiyot sari anchagina ishlarni olib bormoqdalar. Shulardan biri yangi asr fermer xo'jaligi. Asosiy faoliyati nasllik fermer xo'jaligi hisoblanib, nasllik qoramollarni ko'paytirish, sutni qayta ishlash va g'allachilik bilan shug'ullanib kelmoqda. Fermer xo'jaligi 2000-yilda tashkil etilib, hozirda 140 nafar ishchilar mehnat qilib kelmoqda. Qo'shimcha ma'lumot sifatida shuni aytib o'tish joizki, fermer xo'jaligi tomonidan aholiga 800 bosh nasllik qoramollar yetkazib berildi. Hozirda soatiga 5 tonna sutni qayta ishlash zavodi tashkil etilib, ishga tushirildi. Buning evaziga yangi 65 nafar ishchi o'rinlari yaratilib, tumanda yoshlar bandligi ta'minlanib, yosh ishchi xodimlar hozirda ikki smenada o'z faoliyatini olib bormoqdalar. Sutni qayta ishlash zavodida ishlab chiqarilgan 12 xil turdagi 30 dan ortiq mahsulotlar arzon narxlarda ichki bozorda sotilib kelmoqda. 21 tonna sutni qayta ishlab, o'z imkoniyatlaridan yuqori unumda foydalanib kelmoqdalar. Bu yili 80 gektar yerga makka ekilib, undan qoramollar uchun zarur ozuqalar shu yerda tayyorlab, qishga va bahor oylarga tayyorlanib qo'yilgan. Buni quyidagi tasvirlarda ham ko'rishingiz mumkin. Qiziltepa tumanida kuzgi va qishki mavsumda 21 ta tashkilotlar tomonidan oziq-ovqat zaxiralari tayyorlanib kelmoqda. Shulardan ayrimlari bilan tanishib, olib borilayotgan ishlarni kuzatdik. Tabiat mo'jizasi mas'uliyati cheklangan jamiyat tomonidan 665 tonna kartoshkani shartnoma asosida Jizzax va Samarqand viloyatlar fermer xo'jaliklaridan va aholidan sotib olinib, muzlatkichlarda saqlash tashkil etilmoqda. Hozirda 200 tonna kartoshka va 57 tonna piyoz tayyor. To'ron taraqqiyoti mas'uliyati cheklangan jamiyat tomonidan 70 tonna piyozdan 40 tonnasi keltirilgan va sabzi 25 tonna keltirilib qo'yilgan. Tuman fermer xo'jaliklaridan 50 tonna sabzi va 15 tonna karam mahsulotlari ham olib kelinishi mo'ljallangan. Qoraqalpog'iston Respublikasi To'rtko'l tumanida sog'lom hayot sari 5000 qadam shiori ostida yurish marafoni o'tkazildi. Mana bugun To'rtko'l tumanida korxona tashkilotlarining ishchi xodimlari bilan birgalikda 5000 qadam aksiyasi o'tkazilmoqda. Ushbu aksiyada o'zingiz ko'rib guvoh bo'layotganingizdek, mavjud korxona tashkilotlarining ishchi xodimlari faol ishtirok qilishmoqda. Asosiy maqsad bo'ladigan bo'lsa, asosiy maqsad sog'lom turmush tarafdori ham doimiy muhtaram prezidentimiz ta'kidlaganidek, doimiy ravishda badan tarbiya hamda sport bilan shug'ullanishimizni talab qiladi. Jamiyatda sog'lom turmush tarzini shakllantirish, kasalliklarning oldini olish, aholi keng qatlamlarini, ayniqsa keksalar va yoshlarni jismoniy tarbiya va sport bilan shug'ullanishiga jalb etish, ommaviy sportning inson va oila hayotidagi muhim ahamiyatini targ'ib etish borasida keng ko'lamli ishlar amalga oshirilmoqda. Mana bugun biz ertalabdan 5000 qadam hamma mahallada yig'ishtirib bir bo'yicha 5000 qadam yuryapmiz. Hozir hammaning kayfiyati yaxshi, bugun ob-havo ham yaxshi bo'ldi. Shu o'z insonning sog'lig'i uchun ham juda foydali ekanligini mana hozir yurib hammamiz shuni guvoh bo'lyapmiz. Prezidentimizga rahmat shunday siyosat qilib hammaning shu sog'lig'ini tiklash, sog'lig'ini bir mustahkamlash uchun shu tadbirlarni amalga oshirgani uchun rahmat. Buni bizlar har kuni amalga oshiramiz. Bundan ham kattaroq qilib o'tkazishga harakat qilamiz. To'rtko'l tumanidagi korxona va tashkilotlar vakillari, mahallalardagi nuroniylar hamda yoshlar ishtirokida sog'lom hayot sari 5000 qadam shiori ostida yurish marafoni o'tkazildi. Mana bugun yurish marafoni o'tkazilmoqda. Biz bundan juda ham xursandmiz, chunki bu bizani sog'lig'imiz uchun juda ham muhim. Hammaga shunday doim sport mashg'ulotlari bilan shug'ullanib turishingizni tavsiya qilamiz. Ommaviy yurish marafoni ommaviy sport tadbirlarining mantiqiy davomi va chinakam sport bayrami bo'ldi. Bugun sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va lavhalarimiz mana shulardan iborat edi. E'tiboringiz uchun tashakkur. Yana efir orqali sog'lik va kamollikda uchrashguncha.